Seyşembe günü ertelab Primorye ülkesinin Ruski Aral'daki Uzak Şark Federal Üniversitesi kuruluşunda yangın çıktı. Vakay neticesinde 6 nafar Uzbekistan fukarası türlü jarohatlar bilan Vladivostok shifoxonalariga olib ketildi. Bu ma'lumotni ozodlikka tasdiqlagan qurilish bosh pudratchisi Krokus yopiq turdagi aksionerlik jamiyati rasmiysi Aleksandr Babchenkoga ko'ra, ishchilar jiddiy jarohat olmagan va asosan tutundan nafaslari bo'g'ilgan. Утром сегодня в районе 9:40 по Владивостокскому времени загорелся лучший ключик на первом этаже строящегося корпуса. Серьезных пострадавших там нет, то есть всего доставили. Bugun ertalab Vladivostok vaqti bilan soat 9:40 da qurilishi ketayotgan korpusning birinchi qavatida isituvchi qoplama yonib ketdi. U yerda jiddiy jarohat olganlar bo'lmadi. Jami shahar shifoxonalariga kunduzi 6 kishi olib kelindi. Bir kishiga allaqachon javob berib yuborildi. Men bugun ularning oldiga bordim. Ularning hayoti xavf ostida emas. U yerda tutun katta bo'lgani sababli bir necha kishi to's-to'polonda yiqilib jarohat olgan ko'rinadi. Ular yuqori qavatlardan sakragan degan xabarlarni tasdiqlamayman, dedi Krokus shirkati rasmiysi. Babchenko jarohatlanganlarning barchasi O'zbekiston fuqarolari ekan va ular binoning yuqori etajlaridan narvonlar yordamida evakuatsiya qilinganini qo'shimcha qildi. Lekin ommaviy axborot vositalarida berilayotgan ma'lumotlar Krokus vakili so'zlariga mos kelmayapti. Vladivostok shahar 2 sonli klinika shifoxonasi xodimi Aleksey Malinovskiy o'zining Twitter tarmog'idagi sahifasida halokat joyidan foto suratlar e'lon qildi. Bu fotolardan birida Aleksey Malinovskiy burni tikilayotgan shaxsning umurtqasiga ham shikast yetkazilganiga qaramasdan u rus tilida so'kinayotganini yozadi. Yana bir suratda qurilishdagi yong'in joyidan qora tutun chiqayotgani tasvirlangan. Ruski orolda mehnat qilayotgan o'zbekistonlik olimjon aka universitetda ro'y bergan voqea haqida eshitganini aytadi. Ammo bir kishidan so'rasam, ular quruqchidan bo'lmagan edi, qo'dimni pazarni esa o'tdi deb aytdi. Pazarni o'tdi deydi, odat nima bo'lgani hali bilmabdi. Dedi Ruski oroldagi mehnat muhojirlaridan biri. Primorye 24 axborot agentligining huquq tartibot idorasi xodimlaridan birining so'zlariga tayanib ma'lumot berishicha, yong'in birinchi qavatda chiqqani sababli ishchilar o'z hayotlarini saqlash maqsadida binoning 3-chi va 4-chi qavatlaridan sakragan. O'zbekistonliklar asosan mana shuning oqibatida jarohat olgani aytilmoqda. 2 kishining umurtqasi singan, qolganlarning oyoqlari, tos suyaklari singan. 1 kishining yelkasi chiqib ketgan, deya xabar beradi Vladivostokdagi shifoxona rasmiylari. Tepadan sakrab jarohat olgan o'zbekistonliklardan biri Komsomolskaya pravda gazetasiga bergan intervyusida voqea tafsilotlarini shunday tasvirlaydi. Примерно я не знаю точно. Там огонь горел, не видно, только дым, даже сантиметр не видно. Туда-сюда ходить не можно. А уже первым этажем. Brigadamiz 3-chi, 4-chi qavatlarda ishlayotgan edi. Olov boshlandi. Hech narsa ko'rib bo'lmaydi. Hatto 1 santimetrni ham ko'rmaymiz. Nafasim bo'g'ila boshladi. Biz fortochka orqali nafas olib ko'rdik. Yordam bermadi. Qora tutun hamma yoqni qopladi. Shunda 4-chi qavatdan pastga tortilgan tentga sakradim, yerga tushib bu yog'ni eslay olmayman, dedi jarohat olgan o'zbekistonlik mehnat muhojiri. Hozirda yong'in sabablari tekshirilmoqda. Osiyo Tinch okean iqtisodiy hamkorligi yoki ATES sammitiga bag'ishlab qurilayotgan universitet binosida Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston fuqarolarining turli hodisalar natijasida jarohatlanishi yoki halok bo'lish holatlari birinchi marotaba kuzatilayotgani yo'q. Shu yilning iyun oxirlarida ayni qurilish obyektida 22 yoshli o'zbekistonlik 7 metr balandlikdan tushib ketib halok bo'lgan. Iyul oyida yana bir brigadir tomdan tushib ketib og'ir jarohatlar bilan shifoxonaga olib ketilgan. 6-sentyabr kuni Uzoq Sharq Federal Universiteti qurilishida o'zbekistonlik mehnat muhojiri 12-chi korpus yuqori qavatidan tushib ketib nobud bo'lgan haqida ozodlik xabar bergan edi. Primorye Federal Migratsiya xizmati ma'lumotiga ko'ra, Ruski oroldagi inshootlar qurilishlariga 7000 ga yaqin mehnat muhojirlari jalb qilingan. Norasmiy ma'lumotlar bo'yicha bu raqam 12000 kishini tashkil etadi. Uzoq Sharq Federal Universiteti 2012 yilning sentyabrida Vladivostokda bo'lib o'tadigan Osiyo Tinch okean iqtisodiy hamkorligi a'zo davlat rahbarlarining uchrashuviga bag'ishlab qurilayotgan yirik inshootlardan biri hisoblanadi. Nidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Radiosi.